Bismillahir Rahmanir Rahim. Bugungi darsimiz sh harfi haqida. Mana yuqorida o'tdik. Mana bu harf s edi, to'g'rimi? Xuddi shuni ustiga 3 ta nuqta qo'yilsa, u sh bo'ladi mana. Ustiga 3 ta nuqta qo'ysam, sh harfiga aylanadi. Agar nuqtasi bo'lmasa, s bo'ladi. Alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. S bilan bir xil, faqat tepadagi 3 ta nuqtasi farqli bo'ladi. Bunda ko'pchilik s bilan chuchuk s bilan adashtirib yuborishadi. Chuchuk s da bitta dona mana bunday qoyasi bo'ladi. Lekin sh da esa bitta, ikkita, uchta bo'lar ekan. Shuni farqlab olamiz. Agar uchta qoyasi bo'lsa, ya'ni tog'i qoyasi bor-ku, tepa, uchli bo'lib turadigan joyi. Uchta mana shunday qoya bo'lsa, u sh bo'ladi. Agar bitta kelsa, u s bo'ladi. Shunisidan biz farqlab olamiz. Xo'p. Mana shubbak. Shubbak mana sh u b pastda bitta nuqta kelsa b bni ikkilantiraman nega mana bunday tashdid belgisi keldi shubbak mana bu k harf deraza oyna degani shams shams mana nuqtasi s nuqtali sh to'g'rimi shams mana bu m harf quyosh degani hop min shar mana min shar mana bu nuqta tepaga ko'tarildi nga aylandi pastga tushsa mana b Bu yerda tepada n. N da to'xtayman, nega tepada sukun turibdi? To'xtagin deyapti. Min shar arra degani min shar. Shani asini cho'zaman, nega a'dan keyin alif keldi? Mana bu alif. Alifni a i o'zi yo'q, shuning uchun men a'ni cho'zdim. Min shar. Mana bu r harf. Nuqta qo'ysan nima harf bo'lardi? Z. Mish mish. Ha? Mana mish mish o'rik degani mish mish o'rik. Xo'p, mana lug'atlarni quyoncha yetadi bizga. Shubbak, shubbak deraza mana shubbak min shar. Arra min shar. Mish mish. Mish mish o'rik degani. Xo'p. Shams quyosh degani. Shams Shariba mana shariba ichdi degani shariba bni alohida keladigan shakli bu r o'zidan keyingi qo'l bermaydi yozayotganimizda eslab qolaylik r o'zidan keyingi qo'l bermaydi lekin orqasidagi qo'l beradi shariba ichdi b harfi sh harfi r harfi nuqtasi s harf mashhur na mashhur mashhur mana bu h harfi Xo'xani o'sini cho'zaman, nega vav keldi? Vavni hech qanday harakat yo'q. Mashhur. Mashhur. Tushunali bu mashhur degani. Mana bizga yozilishini o'rgatyaptilar. Sh alohida kelgan shakli s bilan bir xil yozilishi hamma joyi. Faqat tepada nuqta qo'ysa shga aylanadi, s nuqtasiz bo'ladi. Mana boshda keladigan shakli, o'rtasida, oxirida. Shubbak deraza shubbak bin ikkilantiramiz. Tushunali? Shubbak deraza min shar. Min shar. Arra shari ba. Ichdi degani shari ba. Ana endi bu yerda jumla gap kelyapti. Man anta ya akh. Man anta ya akh. Ya'ni cho'zaman ya qilib. Ya akh. Sen kimsan? Ey aka yoki uka. Man m harfi, n harfi, a, n, t, y, a, x harfi. Agar nuqta mana bu yerda kelsa nima harf bo'lar edi? J. Agar umuman nuqtasi bo'lmasa h bo'ladi. Sen kimsan? Ey aka yoki uka. Ey degani sen degani o'g'il bolaga nisbatan, anti bo'lsa qiz bolaga nisbatan bo'ladi. Man kim? Ah, aka yoki uka. Ana ustaz. Ana men degani ustaz. Ustoz degani. Ana ustaz. Mana bu chuchuk z, ya'ni tilning uchi ikkita tishning orasidan chiqadi. Ustaz. Ikkita nuqta bo'lsa t, bitta pastda bo'lsa b bo'ladi. Men ustozman degani. Bugungi darsimiz shundan iborat.